RenTV telekanalda 2016 yıl 2 dekabr sanasida Nostradamusning so'nggi bashoratlari aytib o'tildi va unda ko'ruvchi yer yuzida 3-chi jahon urushi boshlanishi haqidagi bashoratlar haqida hikoya qilgan. O'tmishga mashhur bashoratchilar Nostradamus va Vanga tomonidan berilgan ushbu mavzu bo'yicha bashoratlari butun dunyoni hozirda lol qoldirishni boshladi. Diqqat bilan tinglang, Nostradamusning kelajak 3-chi jahon urushi haqidagi bashoratlari. Olimlar uning 3-chi jahon urushi haqidagi xabarni tushunish uchun uzoq vaqt kurash olib borishdi va jamoatchilikka bir nechta talqinlarni taqdim etishdi. Urush Tuya va Dunay daryolaridan suv ichib tavba qilmasa boshlanadi. Va keyin Rona va Laura titraydi. Ammo Alp tog'laridagi xoroz uni yo'q qiladi. Bu to'rtlikda urush Tuya Rein va Dunay daryolaridan suv ichganda boshlanadi deb aytilgan. Olimlarning fikriga ko'ra, bu to'rtlikdagi tuya arab mamlakatlarini anglatadi. Bir talqinga ko'ra arab koalitsiyasi Yevropaga zarba beradi, ya'ni bir versiya mavjud. Unga ko'ra tuya Yevropa mamlakatlarida yashovchi arab muhojirlari. 3-chi versiyaga ko'ra arab jangchilari yevropaliklarning, aniqroq nemislarning qonun ichishadi. Chunki boshida Reyn va Dunay haqida aytilgan. Rona Fransiya daryosi, demak bu davlat ham zarar ko'radi. Laura Gvineviya tog'i. Bundan kelib chiqadiki, urush barcha qit'alarga ta'sir qiladi. Alp tog'lari yaqinida xoroz uni yo'q qiladi. Bu bashorat sharqiy taqvim bo'yicha xoroz yilida tug'ilgan qutqaruvchining kelishi sifatida talqin qilinishi mumkin. Fransuz olimi qo'lyozmalariga ko'ra, butun dunyoni egallab oladigan keyingi urush dahshatli va qonli bo'ladi. Natijada faqat ikkita qudratli davlat qoladi: Hindiston davlati va Xitoy. Nostradamus shuningdek 7ta haqida gapirdi. 7 kishi sharqdan keladi va ular o'zlarining halokatli mulozimlari bilan o'lim keltirishadi. G'azab, yovuzlik va vabo. Sharq shohi tufayli butun g'arb qochib ketadi. Bu bashoratdan yana g'arb va sharq o'rtasidagi qarama-qarshilik haqida gapirib o'tilgan. 7 ehtimol bu so'z bilan Nostradamus Yevropani egallash uchun birlashgan 7 arab davlatini nazarda tutgan bo'lishi mumkin. Axir hozirgi kunda ham Isroil va Falastin urushi boshlangan hech kimga sir emas. G'arb uchib ketadi, arab davlatlarining g'alabasi haqida bashorat qilingan. Tarixchining fikriga ko'ra, Nostradamus 3-chi jahon urushi boshlangan sanani quyidagicha shifrlagan. U Masihning xochga mixlangan kuni, Avliyo George kuniga to'g'ri keladigan yilda boshlanadi. Rabbining muqaddas tirilish kuni, Sankt Mark bayramiga, Rojdestvo esa Avliyo Yuhanno kuniga to'g'ri keladi. Tarixda bunday kunlar allaqachon bo'lgan. 1886 va 1943 yillarda barcha sanab o'tilgan bayramlar mos keladigan keyingi yil 2038 yil bo'ladi. Qizig'i shundaki, taqvimdagi farqqa qaramay, bu yil halokatli va yomon kelishi ham aytilgan. Do'stlar, agar bu videomiz 5000 ta like qilsa, biz Nostradamusning kelajakdagi boshqa bashoratlari haqidagi muhim ma'lumotlarni ham aytib o'tamiz. Jumladan 2038 yilgacha yerda nimalar bo'lishi mumkinligini ushbu bashorat yozib qoldirgan va biz buni video sifatida YouTube'ga chiqaramiz. Shuning uchun like'ni ayamang, bizga obuna bo'ling. Kommentariyada bu qanchalik haqiqatga mos keladi shuni yozib qoldiring va bu videoni hamma tanishlarga yuborib qo'ying.